kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda shov shuvlarga sabab bo'lgan video lavhaning manzili aynan shu yer xuddi shu manzilda aktrisa luiza rasulova hamda uning onasi ushbu yerga yiqitilgan va tepkilangan deb xabar berilgan mana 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 mana, maa voy voy mana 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 bolnisаdaman oyimni olib keldim ko'pchilikning diqqatini tortgan yuqoridagi voqea zamon uz saytining ushbu masalaga to'liqroq oydinlik kiritish uchun voqeaning guvohlari bilan suhbatlashishga undadi aktrisa va uning onasi ayovsiz kaltaklandimi posbon ko'z oldida ayol kishiga qilingan tajovuzga aslida nima sabab bo'lgan В очередной раз, когда ее сын открыл дверь и стал кричать, да, кто вот такие, да я то, ну так это участковый подошел к двери и говорит собственнику помещения, подойдите сюда. Он им говорит, откройте дверь, давайте зайдем, и вот этот цирк не будем устраивать, спокойно поговорим в помещении. Они стали его отталкивать. И э, Луиза и ее мама, они повисли у него на руке здесь. И получается, он вот эту руку так делает, что, ну, конечно, да. вот понимаете, да? И в какой-то момент он уже ее вот так дергает. Ну, это же физика, понятно, да? То есть напряжение, они падают. Он, я да, он сам стоит растерянный, ну, это даже видно. Этого никто не хотел, не планировал, и он их не тянул, не бил, он отряхивал свою руку. Вот сидел, я не блогер, я не могу это все mm -hmm. фиксировать, и я даже не это. Они встали и стали его пинать. У Луизы был ботинок, она стала его бить. А сын ее, который радостно так говорил: "Мана, мана". Ну, это же факт. Если не дай бог нашего родителя будут бить, вы будете снимать? bu xonada faoliyatini olib boradigan xodimlar binoning egasidan qonuniy ravishda faoliyatini amalga oshirish uchun ijaraga olgan biroq bugun bu xona bo'm xodimlar ish faoliyatini amalga oshira olmayapti sababi esa bizga ma'lum qilinishicha voqea sodir bo'lgan binoning 2 qavati noturar joy kompleksi hisoblanib unda tadbirkorlikning turli yo'nalishi bilan faoliyat olib borayotganlar bor lekin negadir aynan biz suhbatlashgan jamoaning faoliyati luiza rasulovaning onasi ya'ni ushbu binoning damkomiga xush kelmagan bu haqida bizga kelib tushgan video lavhalardan ham bilib olishimiz mumkin qonuniy bo'lsa siz bu yerga kirishga haqqingiz yo'q bo'ldi ochilganmi mana bu yerdan vxod ochilganmi mana shu yerdan kiringlar yana bir marta tushuntiraman agar noqonuniy ishlayotgan noqonuniy man kirgizmayman sizlarni bo'ldi ma'lum bo'lishicha ikkinchi qavatda faoliyat olib borayotgan bir nechta o'quv markazlari bor ularning kirib chiqishi va faoliyati turar joyda istiqomat qilayotganlarning tinchini buzmasligi uchun qo'shimcha eshik ochib qo'yilgan biroq binoning berdiyor chinpo'latovga tegishli qismida faoliyat olib borayotganlar uchun bino eshiklari berkiladi ularga kirib chiqishi uchun boshqa eshik ochish tavsiya qilinadi muammoni hal qilish uchun arxitektor va tegishli davlat idoralari bilan gaplashilganda ko'p qavatli binoning boshqa tomondan yana bir eshik ochilishiga ruxsat berilmaydi ikki yildan beri aynan shu binoda ishlayotgan ishchilar ish joyiga kirib chiqishda qiynaladi buning ustiga yaqinda binoga damafon o'rnatiladi va damafon kaliti birorta xodimga berilmaydi har doimdagi kurs o'tilayotgan oti, oti, emas, bir marta bir oyda eng ko'p o'n ikkita o'n o'n ikkita odam bo'lishi mumkin har bir talaba haqida bizada ma'lumot bor pasport ma'lumotlarini olamiz shu propiska bo'yicha ma'lumot beriladi и qolgan ma'lumot bizada bor arxivda saqlanadi voqeani yanada kengroq o'rganish <laughs> maqsadida binoda istiqomat qiladigan qo'shnilar bilan gaplashmoqchi bo'ldik biroq ular kamera qarshisida hech nima demasligini aslida ushbu tashkilotning faoliyatiga qarshiligi yo'qligini aytib o'tishdi shu binoda faoliyat olib boradigan yana bir tadbirkorning fikrini bildik bizga qalaqat bermaydi bu sababi bu narsani bu yerda birinchi ikkinchi qavat noturardi bu yerda hozir bu hozir ofis ekan buni masalan hozir olgan odam xohlasa restoran qilib ishlatishi mumkin odam kirib chiqadi xohlasa magazin qilib qo'yishi mumkin unda nima bo'ladi ommaviy axborot vositasi sifatida muammoni o'rganishda kimningdir tomoniga yon bosa olmaymiz kuni kecha olgan tan jarohati tufayli aktrisa luiza rasulova va uning onasi hozirda reabilitatsiya jarayonida ularning tez orada sog'ayib yaqinlari davrasiga qaytishini tilab qolamiz lavhamiz so'ngida hozirda har ikki tomon ustidan ham sudga murojaat qilingani va tergov jarayoni olib borilayotganini aytib o'ta olamiz odil sudlov tomonidan muammoning tez orada hal qilinishiga ishonamiz